Assalomu alaykum, hurmatli kuzatuvchilar. Mana bugun tabiiy kollagenimiz haqida qisqacha ma'lumot aytib o'taman. Tabiiy kollagenimiz gidrolizlangan dengiz kollageni bo'lib, inulin, viteks ekstrakti, lavanda ekstrakti, vitamin C, аскорбинка, apelsin sharbati kukuni tabiiy mahsulotlardan tayyorlangan Tibomed mahsuloti. Iste'mol qilinish tartibi: 11 yoshdan katta bo'lgan insonlarda bir osh qoshiqdan 250 gramm qaynab ilitilgan suvga qo'shgan holatda bir kunda bir mahal iste'mol qilinadi. Ogohlantirish: mumkin bo'lmagan holatlari: homiladorlik, emizikli davrida iste'mol qilish mumkin emas. Sof miqdori 300 gramm. Ayollarda yuzlarni tiniqlantirish, yosh bolalarda, o'smir yoshidagilarda immunitet ko'tarishda judayam zo'r yordam beradi. Mana bu yerda tarkiblari hammasi yozib o'tilgan.